Assalomu alaykum, Dilorom opa, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mukofotlar muborak. Mana shu kunlardan boshlab sizni O'zbekiston xalq artisti Dilorom Karimova deb odamlarga tanishtiramiz va xalqning rostdan ham qalbidan joy olgan aktrisani bugun yonimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat. Yuqorida siz yaratgan obrazni ko'rdik. Mana shu holatga tushish uchun qancha vaqt ketdi va ana shu holatdan chiqish uchun qancha vaqt ketdi? Juda ham og'ir rol. Endi aktyorlikning o'zini sirlari bor de, o'zini nima yo'llari bor. Holatga tushish uchun avvalambor birinchi bo'lib shu kastingdan o'tganimdan keyin rejissyor bilan suhbatlashishda sekin-sekin shu hayotga kira boshladim. Shuni hayotini, nimalar bo'lganini, bu ssenariyni yaratgan Jahongir rejissyorimiz ham ssenariyni yaratgan de. Bu oilani juda yaxshi bilarkan. Zulfiya ayani taqdiri, hayotini juda yaxshi bilarkan. Shu suhbatda sekin-asta meni qalbimga kira boshlardi. Birinchi marta shu pog'ona bo'lsa, shu haligi suhbat bo'lsa, ikkinchisi rejissyorning xonasida ayani va 5 ta o'g'lini rasmi turgan edi. Shu rasmda ko'rib, ayani ko'rib qandaydir shu ayolni taqdiri, biografiyasi sekin tasavvurimda shakllana boshladi. Endi asosan bu rolga kirib, shu bilan yashay boshlaganimda ish jarayoni boshlanganida bo'ldi. Ya'ni kiyim, grim, dekoratsiyalar, haligi menga alohida uy qurildi. O'sha davrga xos bo'lgan rassomimizni aliga nima deydi o'sha chirsyojlari bilan tasvirlari bilan chizmalari bilan ustalar uy qurishdi. Mana shu narsalar keyin haliga shunday bir ajoyib bir haliga shu san'atda so'z bilan ifodalab bo'lmaydigan sehrli bir haliga holat yaratila boshladi. Rejissyor tomonidan, operator tomonidan, butun kollektiv tomonidan ana shunda birinchi bo'lib shu rolni shu filmni olish syomka jarayoni Farg'ona kanalidan boshlandi men uchun. Farg'ona kanalidan ertalab azonda boshlangan, hammalik azonda uxlamasdan chiqib ketishgan. Bizaniki sal o'sha nima dedi syomkaga yaqinroq paytda olib chiqishdi. Bunday qarasak endi tumonat odam, soldatlar, odamlar, o'sha yerdagi xalq hammasi kiyintirilgan massovka. Deb bu yerda xuddi agar ko'rgan bo'lsangiz, o'sha Farg'ona kanalini tasviri asl tasvirga shu qadar o'xshaydi. Shu qadar, hatto odamlarning yurishi, chiqishlari o'sha holat shu darajada o'xshaydi. Shu darajada o'xshatishgan. Shu bu minutli kurs nima haligi tasvir epizod tasvir lekin shu darajada filmni shu odamlarni haligi tomoshabinlarni shu qadar jalb qilib shu filmga olib kiradiki shu hayotga. Buning uchun bilasizmi qancha harakat ketgan. Shu kanal qazilgan rasman. Bunga ko'prolar qurilgan, haligi kiyimlar, haligi o'sha soldat yigitchalarimizga tashuvchi asboblar, qazuvchi asboblar. O'zingiz ham yig'ladingizmi film davomida? Yo, endi mana shu filmda men hozir birinchi qanday kirib keldingiz deganingizga javob bermoqchiman. Shu syomka boshlanishi bilan shu holatga kirib kelyapman-ku, ishlayotgan odamlarning ichiga kirib kelyapman-ku. Hayratdan lol qoldim de. Qarang, shunday bir film qila olar ekan biza. Bolalarimiz hammasi yosh bolalar, rejissyorimiz yosh, operatorimiz hammasi joy-joyida. Unga ortiqcha dubl ham qilingan yo'q, chunki quyosh ketib qoladi. Quyoshni endi chiqayotgan paytda olinishi kerak. Daqiqalar shu rol o'ynaydi. Mana shu bir dublda shu katta tayyorgarlik bo'lgani uchun olib olindim. Buni men ekranda ham ko'rganingizda qarang, qanchalik haligi kishini haligi shu tarixga o'tmishga odam tasavvurini olib ketadigan lavha bo'lgan. Endi hozirgi yana bir savolingizga qachon shu nima deydi yuragingizni ishlata boshladingiz bu filmga deganingizda urushga ketadigan sahna bor. Al o'g'illarini urushga ketadigan sahna.
Şu yerdem şundey kayfiyat, halat payda kınındı ki, şunge kadem koyuşum bile, ozdan ozı, ma uş anaga aylandım o, oğullarını kuzat etken, kayakka normalim, normalim joyga, başka aliga, borsa kelmez joyga, uş anana halatıya birden düştüm. Ortaşı uyurduyum, harekat kıyanıyım, nama kıyanım yok. Uşu turşlarım, şu halatını düşünüşümü kurup durgen, uşu yerde Masovka'daki adli halk. Vay vay, şimdi aldım bir kelelerim durup da. Sanatlı, küçü sanatlı bir sırrı şundaki, alige, atrafindeki cemaa, şunda bir, uşu bitti tüyüde yaşay başlasa, mana holatim ki o'sha kelinlarim hammaligi tushdi. Men ularning holatiga tushdim. O'g'illari multirab turibdi xayrlashish paytida. Xotinlari bilan quchoqlashib, bolalar bilan quchoqlashib xayrlashyapti. Mana shu narsalar hali yaratilgan rejissor tomonidan, aktyorlar tomonidan, kiyim, grim, mana shu hamma jarayon holing xolamay sizni o'sha ruhga olib kiradi. O'sha jarayonga olib kiradi. Ben oğullarım ketiyetken de bu uşa Zülfiye aya bulup yaşadım. Ben bunu deyip bu rol oynayacağım yok. Ben şu ayanı kan dedir içini düşünüp aya bulup yaşadım. Ki atrofdaki Masovka diye aliga katlaşıp durganlar. Vay kareyle kareyle. Rastan yaklaş vardı, rastan yaklaş vardı de piçirleşti de. Ulanı oziyen bizden halat geçişti. Hadi gel. Ayolla, valla, kızla. Deyip ulayım ozudan ozu söz koşup, ozudan ozu haliga şu halatge düşüp, vay balam, vay balam, kaçan seni indi koram ben, vay balam da sözle koşup, rejissörümüz koşup, atışın sözler yetme. Biz tamaşı birler hem kıskıldık, kail kalmasın ki ilacı yok, hakikatten hem, Beymalol Maxtasar zidigan film ve so'nggi yıllar davomida xalq artisti unvoni hammaga ham endi berilmaydi degan gapni eshitgandik. 2017-yilda to'xtatilgan edi. Va bu yil mana shu unvonga siz munosib ko'rildingiz, kutganmidingiz va mana shu qabul qilayotganda qanday his-hayajonlar o'tdi? Endi bu gapinglar men uchun yangilik, bundan bexabar edim. Bexabar edim. Umuman kim unvanı aldı, nima olyapti, nima bo'lyapti, uncha qiziqmasdim. Agar do'stlarim olsa, tabriklab, nima qilardi. Endi to'g'risini aytsam, yigitlar, haligacha ishonayotganim yo'q. Haligacha bu shu O'zbekiston xalq artisti deb atasizlar, menga erishroq, g'alati tuyulyapti de. Hali ko'nikkanim yo'q. Bu kamtarlikdan? Yo'q, bu o'ta kamtarligimchi, takabburlikni bir ko'rinishi deydi. Shunchin shu takabbur bo'lib ko'rinish istamayapman-u, lekin bu asl sizlarning savolingizga javob. Mana ichki ruhiy holatim. Buni men kutmagan edim. Eshitgan edim, qandaydir bir haliga chunki filmni topshirish jarayonida hali jurnalistlarga topshirdik, o'sha ijodiy kollektivga topshirdik. Aynosa o'sha jurnalistlarga topshirganimizda turib Dilara pan siz endi xalq artistisiz deyishdi. Men endi bu endi menga aytilgan shunchaki maqtov deb qabul qildim. Endi shu gaplarni eshitgandim, lekin shuni olaman deb to'g'risi ishonmagandim. Bu qandaydir menga kutilmagan bir juda katta bir mukofot bo'lib. Filmni tomoshabin yoki yaxshi yoki shunchaki yomon deydi. Uni uzoq ko'p tahlil qilib o'tirmaydi. Kino ichidagilar filmni ko'rgandan keyin uni tanqid qilishadi, fikr bildirishadi, xullas kelam tahlil qilishadi. Xo'sh, bu film bo'yicha sizni o'zingiz qandaydir bir ko'ngilingizdagidek bo'lmagan joyi bormi va xuddi shu ilhaq filmi ijodkorlarga berilgan imkoniyat, berilgan byudjet avvallar ham bo'lgan, ammo har doim ham birdek tomoshabinlarga yoqqan kartinalarni ko'rmaganmiz. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Endi birinchi savolingizga javob beradigan bo'lsam, umuman aktyorlarning tabiatida bor narsa hech qachon o'zini o'ynagan rol o'ziga yoqmaydi. Doim mana shu kadrlarni ko'rsam ham, ay, mana shu yerni boshqacharoq o'ynashim kerak edi. Ichimdagi tuyg'uyimni ifoda qilib bera olmayman. Mana bunday qilsam yaxshi bo'lardi degan holat saqlanadi. Bu aktyorlarga xos narsa. Ikkinchi savolingizda bu endi hurmatli prezidentimizning tashabbusi bilan qilingan film. Mana bu narsa juda katta
ahamiyat kasb etdi. Shuning uchun bu filmga o'sha rejissyorlarimiz ham, o'sha yoshlar ham birinchidan bunaqa praktika yo'q bu hali yoshlarimizda. İlgari katta-katta filmler qilingan, lekin qandaydir bir oraliq paydo bo'ldiki, bularda mana shu tajriba bo'lmadi, buni o'rganadigan sharoit bo'lmadi. Shunday paytda bular chiqib ketishdi deb qarayman. Bu yoshlarimizda o'sha rejissyor, operator qancha nima bor ekan deb haliga ishlatilmagan rezervlar saqlanayotgan ekan. Qarang. Mana shu film haqida o'zi ko'p gaplashsa bo'ladi siz bilan. Bir tomoshabinlarni qiziqtirgan jihatga to'xtalmoqchiman. Kastingdan o'tdingiz. Gonorar qanday bo'ldi? Endi men kommersiya kinolarida hech ham o'ynamaganman. Shu davlat kinolarida o'ynaganman. Davlat kinolari endi hatto bir xil narxlar juda kulgili. Agar yaxshi film, yaxshi rol bo'lsa, hech nima qilmasam boraman shu. Asosan rolimni mazmuniga ahamiyat beraman. Endi shuncha olgan pullarim orasida bu endi shohona pul bo'ldi endi. Yaratgan obrazingiz va ijro ham qaysidir ma'noda shohona bo'lgan deyish mumkin. Hozir yana qisqa epizodlarni tomosha qilamiz. Siz bilan yangi bir loyihaga kelishib qo'ydik. Buni tomoshabinlarga sir qilib qoldiramiz. Sir bo'lib turibsiz. Sir bo'lib tura qolsin. Keyin bu haqda Bafurja gapiramiz. Albatta, yosh rejissyor Jahongir Ahmedov tomonidan olingan suratga qoyil qolmaslikning iloji yo'q va yoshlarga ishonsa bo'ladi degan tushuncha mana shundan keyin ham paydo bo'ladi. Yoshlarda iste'dod bor va ular bu ishni qoyillatishlariga ishonchimiz komil. Nasib qilsa, hozir lavhani ko'ramiz, undan keyin aytishingiz bo'lsa, bugun bizda ana shu film Mening yurtim telekanalida namoyish etiladi. 22:52 ta, xudo xohlasa. Xush kelibsiz. Rahmat.